bir insonnichi o'zi kimligini bilmoqchi bo'lsangiz o'zidan quyidagi odamlar bilan qilayotgan muomalasiga qarang o'zi bilinadi shunda o'shalargaki hurmat ko'rsatyaptimi demak yaxshi inson o'zidan quyidagilarga bunga itoat qiladigan bunga bo'ysunadiganlarga hurmat ko'rsatyaptimi behurmat qilmayaptimi demak bu odam yaxshi odam odamlar bor o'zidan yuqoridagilarga qulluq qiladi shundoq aylanib o'tib turib o'zidan quyidagilarni yer bilan yakson qiladi behurmat qiladi hay qo'lida ishlasa nima endi shuni haqorat qilib onasidan so'kish kerakmi shuning uchun azizlar bizni musulmonligimizni eng go'zal ko'rinishi insonga hurmat ko'rsataylik